Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, efirda Dima Inventor. Bugungi dasturimiz aksiyamiz xudo xolasa Rossiya Respublikasi Xantamir shahriga qarab jo'natilmoqda. Sinovimiz o'xshi qobiliyatlari 24 xil, 26 xil dizaynlarga chizma chizilgan tayyor holatda turibdi. Sinovimizda odatiy stollarimizdan lola kreslo, simlik, misol uchun andijonskiy stillari, bundan tashqari kreslo modellari, shunga o'xshagan qo'ziqorin zamburug' prokatniy stollar mo'ljallangan chizmalarimiz tayyor holatda turibdi. Sinovimizni oldingi videolarimizda ko'rgan bo'lsangiz, o'sha Rossiyaga chiqib ketadi degan sinovimiz. Faqat endi bu yerda Tunikafon sinovlariga zakaz berilganligining hisobiga, u sinovlar bitishini hisobiga jinda kechikdi. Xudo xolasa sinovimizni boqvat qilib berganmiz. Sababi Rossiyada endi materiallar qalin, bizga o'xshab yupqa material bor yo'qligi aniq emas, o'shaning hisobiga shunaqangi holatda tayyorlangan dvoyna planka qilib. Sinovimizda qo'shimcha o'sha silva qo'yilgan. Silvaning yakkalik nasadkasi, bu yerda juplik nasadkasi turibdi. Silva pomagatellari ham bo'ladi. Bu yerda kasobika deganimiz bor edi, hozir qaytgandir olishga kerak. Kasobika deganimiz bor, xullas, qo'shimchasi. Stanogimizda quruq shunaqangi holatda jo'natyapmiz. Sababi bu yerda joy egallamasligi uchun mana bunaqa bukilgan detallarni o'zimizda olib qolyapmiz. Bu endi misol biz har doim yuklab yuborgan narsalarimiz, buni video o'rig orqali ham tushuntirib beraveramiz bu kishi jarayonlarini. Faqat endi hali joy egallashi va kilogram qo'shilib qolishligini hisobiga bu narsalarni olib qolyapmiz. Stanogimizda nasadkalar soniga qaraydigan bo'lsak, 8 ta joyda nasadkasi bor. Opshi chiqarish dizaynlari o'sha 24 xil, 26 xil dizayn ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Bu endi bizni o'zimizdagi chizmalardan foydalangan holatda xuddi shunaqangi holat. Agar sizda o'zingizda qo'shimcha ideyalar bo'ladigan bo'lsa, bundan ham ko'proq model ishlab chiqarishga mo'ljallansa bo'ladi. Patinka teradigan pastavka, detski stollarda ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Bu yerda oboratlar 100% ko'rsatib tushuntirilgan. Buni video uruklari bor, qo'yayotgandek. Bukish jarayonlarini o'sha tushunmagan joylari bo'lsa, video orqali, video viz orqali ham, yo bo'lmasa video urok orqali ham tushuntirib o'tkazsak bo'ladi. Misol uchun, bu yerda misol uchun kresloni orqa oyog'ini bukaydigan bo'lsa, oldi tomonida qo'yilgan bolga ekamiz debdi. Shu bolga ekamizga borganda kreslon oldi oborot kelgan bo'ladi. Misol uchun, deko stolsullarini o'sha yoqa qismlari chiqishi, Milano fasoni orqa oyog'i bukilishi, hatto Milano degan yozuvlar ham turibdi o'zi. Oboratlar polni belgilab ko'rsatilgan. Xullas, stanogimizni narxiga keladigan bo'lsak, stanogimiz 18,5 million so'm, qo'shimcha kasobika degani bo'ladi buni. Yaxshi kasobika degani bilan 18,5 so'mga to'xtagan. Endi buni misol uchun shu narxda ichida bizda vodiy ichi 100% dastavka va oxiriga 50% dastavka bilan chiqaramiz. Agar mabodo so'roq savollaring bo'lsa, opisaniyaga nomer yozib qoldiramiz. Xudo xolasa telefon qilib biz bilan bog'lanishlaring mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat hammaga. Sog' bo'linglar.